La ilahe illallah desa Muhammed Resulullah desa keyin musulmon bo'ladi. La ilahe illallohning ma'nosi nima endi? Ashhadu an la ilaha illalloh deyishning ma'nosi nima? Ha, Allohdan o'zga ha, haq iloh yo'q degan. Allohdan o'zga haq iloh yo'q. Haqiqiy iloh Alloh taolo. Namozni shuning uchun biz doim nima qilishligimiz kerak? O'qishligimiz kerak. Dinimiz namozga e'tibor berganligi uchun bolani 7 yoshidan namozga buyuringlar. Unga vojib bo'lmasa ham, farz bo'lmasa ham, nima dedi? Majusiylar bo'lsa, nur ilohi bor, zulmat ilohi bor deydi. O'tga sig'inadi, olovga sig'inadi, quyoshga sig'inadi, ha? Ular hammasi maxluq. Bu narsa Alloh taolo hakim zot ekanligiga nima qiladi? Dalolat qiladi. Hakim degani nima degani? Hikmatli degani. Ya'ni uni qilgan ishi hammasi hikmat ustiga qurilgan. Ya'ni befoyda emas, behuda emas. Mana shular islomda nimalari bilan asoslari, rukunlari islomda. Nechta narsa ekan? 5ta. 5ta. Boshqa hadisdan nima deb kelgan? Buniyal islom alaqom. Ha, buniyal islom alaqom. Islom 5ta narsani ustiga qurilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mana bugun alhamdulillah o'rmonga dam olgani chiqdik. Shu fursatdan foydalanib endi ozgina dars qilib olamiz. Bunaqa manzarali salqin, havoda qarang. Shabada, mayin shabada esyapti. Bunaqa havoda dars qilish maza bo'lsa kerak-a? Madrasada kirmagan nimalar kirsa kerak-a? Madrasada ba'zan kirmaydiki quladi, yo kirsa ham ba'zan chiqib ketaveradi. Bu yerdan shuni kiradi, ba'zan ham chiqadi. Qaranglar, hozir muhim narsalar haqida, ya'ni dinimizda, islom dinimizda muhim bo'lgan narsalar haqida inshaalloh suhbat qilamiz sizlar bilan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldilariga bir kun Jabroil alayhissalom kelgan. Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Bilamiz-a ko'pchilik. Umar radhiyallohu anhu biz bir kun Rasulullohni oldilarida o'tirgan edik, bir odam keldi. Qanaqa odam deganlar? Oppoq kiyimda. Soqolli, sochi qop-qora, ha? Libosi bo'lsa? Oppoq. Ha, safar alomatlari bilinmaydi. Kiyimi qanaqa? Oppoq. Oppoq. Mana Muhammad Sodiqning do'ppisini oqligidan ham oppoq bo'lsa kerak endi. Oppoq deilganda shadidul bayod deilgan. Shadidul bayod degani oqligi juda ham qattiq degani, oppoq degan. Oppoq mana nimani Hasanboyda nimasiga ham o'xshab ketadi futbolkasiga. Shunaqa oq kiyimda, sochlari nima? Qop qora. Ha, tim qora. Mana Abdullohning sochi tim qoraami yo sal nimaroq emas? Nimaniki qora ekan-a? Abdulhafizniki. Abdulhafizning sochini qaraydi. Qop qora ekan, mashalloh. Shunaqa sochli bo'lib kelgan. Ya'ni safar alomatlari ko'rinmas edi. Ya'ni musofirmikin? Desangiz, musofir emas. Sahobalar ajablanganmi? Ha, ajablangan, hayron bo'lishgan. Keyin kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga o'tirgan. Ey Muhammad degan. Yana sahobalar ajablangan. Ey Muhammad deyapti. Biz odatda Muhammad demas edik. Sahobalar Muhammad demaganda. Ey Rasululloh degan, ha? Ey Nabiyulloh degan. Ey Allohning payg'ambari, ey Allohning rasuli degan. Ey Muhammad deb chaqirishning mumkin bo'lmagan. Sahobalar yana ham ajablangan. Ya'ni bular nimaga bu ishlar qilindi? Hammani e'tiborini tortishlik uchun-da. E'tiborini tortib, hamma o'shanga diqqat berib, qarab tursa, keyin eshitgan narsasi nima bo'ladi? Esidan chiqmaydigan bo'lib joylashib qoladi. Shuning uchun shu narsalar bo'ldi. Ey Muhammad dedi-da, birinchi nimadan xabar bering dedi? Akhbirni anil islam, qarilar, islomdan xabar bering. Islom nima degani o'zi? Mana islom dini damiz deymiz-a, musulmonmiz deymiz. Nima degani o'zi? Islom dini nima degan? Birinchi o'rinda islomda lug'aviy ma'nosi islom degani istislam degan, ya'ni taslim bo'lish degan. Kim musulmonlikni da'vo qilsa, men musulmonman desa-yu, lekin taslim bo'lmasa, u musulmonman deyotgan gapini ma'nosi bo'lmaydi. Balki ma'noda bo'lishligi uchun, haqiqatda bo'lishligi uchun nima bo'lishi kerak? Taslim bo'lish kerak. Musulmonman dedimi? Mu'minman dedimi? Taslim bo'lish kerak. Akhbirni anil islam deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Al-islam birinchisi al-islam an tashhada an la ilaha illalloh. Ha?
Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik berishingiz. Va anna Muhammadan Rasululloh va Allohni rasuli Muhammad alayhisalom, Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning rasuli deb guvohlik berishingiz. Qarang, bu iymonni asosi bu. Shu bilan odam nima bo'ladi? Islomga kiradi, mashalloh. Musulmon bo'ladi. Shu bilan musulmon bo'ladi. La ilaha illalloh desa, Muhammadur rasululloh desa, keyin musulmon bo'ladi. La ilaha illallohning ma'nosi nima endi? Ashhadu an la ilaha illalloh deyishning ma'nosi nima? Allohdan o'zga haq iloh yo'q degan. Allohdan o'zga haq iloh yo'q. Haqiqiy iloh Alloh taolo. Boshqa barcha odamlar iloh deb aytayotgan narsalar hammasi nima? Yolg'on. Ularning barchasi botil. Mana turli xil narsalarga ular nima qiladi? Ibodat qiladi, iloh deydi. Yahudiylar kimga ibodat qiladi? Uzayr. Uzayr alayhissalomga nima qiladi? Ibodat qiladi. Allohning nimasi deydi? O'g'li. O'g'li deydi, shirk qiladi. Ha? Yana boshqa ularning nimalari bor? Kufr, shirk amallari bor. Undan keyin nasroniylar nima deydi? Iso alayhissalomni Alloh taologa bo'xton qiladi, tuhmat qiladi. Va yana majusiylar bo'lsa, nur ilohi bor, zulmat ilohi bor deydi, o'tga sig'inadi, olovga sig'inadi, quyoshga sig'inadi. Ular hammasi maxluq. Maxluq, ular iloh emas. Ular hammasi yolg'on ilohlar. Odamlar iloh deb olgan, ma'bud deb olgan, lekin o'zi aslida Alloh yaratgan narsalar. Ma'bud emas ular, iloh emas. Va yana hindistonliklarni ko'rsangiz, nimani topsa nima qilaveradi? Sig'inib ketaveradi. Nimani topsa o'shanga ibodat qilib boraveradi. Sigirmi, eshakmi, u otmi, u boshqa narsami qilaveradi ular. Ularda eng ko'p o'sha ilohlari ko'p bo'lgan nima? Yolg'on botil ilohlari ko'p bo'lgan xalq ular hindlar, hindistonliklar. Nimani topsa o'sha narsani iloh deb bilsa, o'sha ko'ziga yaxshi ko'rinib qolsa o'shanga ibodat qilaveradi. Ibodat qilib ketaveradi. Shunaqa bir aqlini ishlatmaydigan odamlar. Aqlini ishlat, hattoki aqli hayvondan ham nima bo'lib ketgan? Yomon bo'lib ketgan. Endi qaranglar. Alloh taoloning borligiga iymon keltirishlik bir qancha narsalarni o'z ichiga oladi. Birinchi, Alloh taoloning vujudiga iymon keltiramiz. Alloh taoloning borligiga, ha? Alloh taoloning borligiga hamma narsa nima alomat. Hozir mana atrofimiz o'rmonda qarang bu narsalar. Bular o'z-o'zidan bo'lganmi? Yo'q. Bu o'tlarni qarang, o'tlarni. Bularni o'sib chiqishligini qarang. Mana bunga qarang, bunga. Bunga qaranglar, e'tiborlaringni qaratinglar mana. Shuni o'sishligi, bu rangni kim bergan? Alloh bergan. Alloh bergan. Bu oqlik, bu sariqlik. Buni men o'sib chiqishligi, yerdan chiqishligi. Bu o'z-o'zidan bo'ladimi bu? Yo'q. Kim ishonadi o'z-o'zidan bo'ladi desa? Hech kim ishonmaydi. Albatta Alloh taolo bularni chiqaradi. Alloh taolo bularni paydo qiladi. Alloh taolo bularni yaratgan. Bu narsalar Alloh taoloning vujudiga nima qiladi? Borligiga dalil qiladi. Ha, bular hammasi dalolat qiladi. Dalolat qiladi. Mana hozir mana toshbaqani topdinglarmi? Qani toshbaqani beringlar mana. O'tiring siz, Ibrohim o'tirib oling. Ya'ni toshbaqa. Mana qaranglar, toshbaqani qaranglar endi. Shu toshbaqa qarang mana ko'zlari mana. Ko'zlarini ko'ryapsizlar-a? Ko'zi mana, qarang. Ko'zini yaratilishligiga, ko'zini yaratilishligiga qaranglar. Oyoqlariga qaranglar, oyoqlarini yaratilishligiga. Bu qornini qarang, etlari toshdaqa tosha. Ha? Qarang. Yaratilishligiga e'tibor beringlar mana toshbaqa. Mana bitta dumi ham bor ekan mana. Ko'rdingizmi dumini? Dumi ham bor ekan. Qarang, shu toshbaqa o'zini o'zi yaratgan bo'lishi mumkinmi? Yo'q. O'zini o'zi shunaqa qilib olganmi shu? Yo'q. O'ylanglar, qilib olgandir. Yo'q. Qilmagan-a? Qilmagan-a? Yo'q. Yoki kim yaratdi buni? Boshqa birortasi yaratdi, birorta inson yaratdimi? Yo'q, Alloh yaratdi. Masalan, Darvin yaratdimi shuni? Yo'q. Odam maymundan bo'lgan deydimi Darvinchilar? Ha? Shuna deydi, odam maymundan bo'lgan deydi. Ular shunaqa deydi. Ha. Shular yaratganmi? Shular paydo qilganmi? Ateistlar, dinsizlar paydo qilganmi shuni? Yo'q. Hamma narsa o'z-o'zidan bo'lgan deydi-ku ular. Shuna deydimi ateistlar? Dahriylar, hamma narsa o'z-o'zidan bo'lgan, hamma o'z-o'zidan paydo bo'ladi deydi. Buni hech kim qabul qilmaydi. Shular yaratib qo'yganmi? Yo'q. Demak, buni yaratuvchisi bor. Ha? Ha, yaratuvchisi bor. U yaratuvchisi Alloh. Alloh subhanahu va taolo. Ha, ana gullarni qarang, mana gullarni qarang. Endi qarang. Bunga qaranglar endi. Endi yaratuvchisini yaratishligi komil ekanligiga nima dalolat qiladi shu yerda? Aytinglarchi? Naqshlari, chizilgan narsalarini qarang. Ha? Alloh taolo buni yaratuvchisi musavvir, surat beruvchi, go'zal surat beruvchi ekanligiga dalolat qiladi. Mana bu gulchani qarang.
Güzel surat verdi mi? Güzel surat verdi. Allah Teala güzel surat beruvchi ekanligiga dalolat qiladi. Va har bir narsani o'zini o'rniga qo'ygan. Bu narsa Alloh taolo hakim zot ekanligiga nima qiladi? Dalolat qiladi. Hakim degani nima degani? Hikmatli degan. Ya'ni uni qilgan ishi hammasi hikmatni ustiga qurilgan. Ya'ni befoyda emas, behuda emas. Qarang, mana bu bilan o'zini himoya qiladi. Dushman kelsa nima qiladi? Chekirib oladi. Dushman kelsa chekirib oladi. Shu bilan himoyalanadi. Alloh taolo bekordan bekorga nima qilib yaratdimi buni? Yo'q. Dushman kelganga himoyalanadi. Yana boshqa nima himoyalanish nimalari bu? Qarang, oyoqlarini qarang. Oyoqlarini qarang. Ha, mana. Shuni ham nima qiladi-da qarang. Bunaqa ham nima bo'ladi? Bu toshmaqani kishi nisa qilmaydi. Nimamga tushdi oyoq kiyimimga. Buni qarang, mana bu narsalari shuni ham mana hozir orqasidan nima chiqarganligi ham albatta uni ichida nima bor? Hamma narsalari o'zini o'rnida ishlayapti. Ha, ishlayapti. Yidi, keyin chiqarish kerak bo'lganda sizlar chiqarib yuborganlaringizda bu ham nima qiladi? Chiqarib yuboradi. Qarang, bu haqda tafakkur qiladigan bo'lsangiz, juda ham ko'p narsalarni o'rganamiz. Bularning hammasi Alloh taoloning borligiga va Alloh taolo komil zot ekanligiga, Alloh subhanahu va taolo yaratishligida mukammal ekanligiga nima qiladi? Dalolat qiladi. Mashalloh. Qarang, endi bu birinchisi La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb guvohlik berishlik, Alloh taologa iymon keltirishlik, Allohni vujudiga iymon keltirishni o'z ichiga oladi. Birinchisi, qaranglar, ikkinchisi Alloh taoloning ismlarini. Qochib yurib ketyapti mana. Hasan aka istomonga qarab ketyapti. Ikkinchisi Alloh taoloning ismlariga. Alloh taoloning ismlariga iymon keltirishni o'z ichiga oladi, Allohga bo'lgan iymon. Uchinchisi Alloh taoloning sifatlariga. Ha, Alloh taoloning sifatlariga iymon keltirishni o'z ichiga oladi. To'rtinchisi Alloh taoloning fe'llariga. Alloh taoloning fe'llariga. Demak, Allohga bo'lgan iymon nechta narsani o'z ichiga olar ekan? To'rtta narsani. Birinchisi Allohning vujudiga, borligiga, ikkinchisi ismiga, uchinchisi sifatlariga, to'rtinchisi fe'llariga. Ha, Allohning fe'llariga. Mana ko'p narsalarni Alloh taolo yaratdi, bizga rizq beryapti, bu koinotda ishlarni tadbir qilyapti, shu narsalarni o'z ichiga oladi. Endi shahodatdan keyin nima edi? Namoz. Ha, namozni o'qishligingiz. Namoz bu dinimizdagi eng büyük ibodatlardan biri. Kim namozni tark qiladigan bo'lsa, bu adashib ketadi, Alloh saqlasin. Adashib ketadi. Namozni shuning uchun biz doim nima qilishligimiz kerak? O'qishligimiz kerak. Dinimiz namozga e'tibor berganligi uchun bolani 7 yoshidan namozga buyuringlar. Unga vojib bo'lmasa ham, farz bo'lmasa ham, nima dedi? Buyuringlar. Ha, 10 yoshda bo'lsa, agar o'qimaydigan bo'lsa, ha, urilgan deyildi. Urilganda ham qattiq urilmaydi. Ha, Abdulloh. Kofir bilan musulmonning o'rtasi ajratib turuvchi o'zining namozi. Ha, namoz deb kelgan-a hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida kelgan. O'rtasini ajratib turuvchi narsa namoz deb kelgan. Endi namoz bu ikkinchi rukun bu. Birinchi rukun nima bo'ldi? Shahodat. Ha, Rasulullohga iymon keltirish ham bor-a, Rasulullohning payg'ambar ekanligiga guvohlik berishlik. Bu narsa nimani o'z ichiga oladi? Rasululloh olib kelgan barcha narsalarni tasdiqlashlikni o'z ichiga oladi. Ha, Rasululloh olib kelgan narsa hammasini tasdiqlaymizmi? Abdul Hafiz? Yo, ba'sini olib, ba'sini tashlab yuboramizmi? Yo'q. Bizga yoqqanini, to'g'ri kelganini olib turib, nafsimizga yoqqanini olib qolgan tashlab yuboramizmi? Yo'q. Yo'q, hammasini olamiz, ha? Alloh taolo oyatda nima degan? Udkhulu fis-silmi kaffatan. Silm ya'ni islomga to'liq kiringlar degan. Islomga to'liq tamomiy to'liq bo'lib mukammal holatda kiringlar. Bu degani Rasululloh olib kelgan hamma narsani nima qilamiz? Tasdiqlaymiz. Tasdiqlaymiz va unga amal qilamiz. Xo'p, ikkinchisi namoz, uchinchisi nima? Zakot. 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 Ha, zakot. Ya'ni kimi moli nisob ketgan bo'lsa, 40dan birini berishlik. Ha, 40dan birini nima qiladi? Muhtojlarga, o'sha Alloh taolo 8 toifa insonni Qur'on Karimda bayon qilgan, o'shalarga beradi, o'shalarning biriga yoki. Undan keyingisi nima edi? Roza. Roza, mashalloh. Rozami? Roza. Ha. Roza. Roza tutish. Yaqinda mana rozani nima qildik? Tugatdik. Ramazon rozasida rozani. Keyin haj. Ha, hajga yo'lga qodir bo'lgan odam nima qiladi? Borib hajga borib, umrida bir marotaba haj qilishning unga
Fars bo'ladi. Ha, mana shular islomda nimalari bilan? Asoslari, rukunlari islomda rukun. Nechta narsa ekan? 5ta. Boshqa hadisdan nima deb kelgan? Buniyal islom alaqoms. Ha, buniyal islom alaqoms. Islom 5ta narsani ustiga qurildi. Ya'ni islomda go'yoki bino nimasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bino ko'rinishida bizga nima qilyaptilar? Misol qilyaptilar. Islom 5ta narsani ustiga qurildi. Bizi dinimiz musulmonchiligimiz, musulmonmiz, biz islomdamiz deb da'vo qilyapmiz-ku. Shu dinimiz 5ta narsani ustiga qurilgan. Birinchisi shahodatang, ikkinchisi namoz, uchinchisi zakot, roza, haj. Ba'zi nimalarda haj birinchi, roza keyin. Qarang, mana shu 5ta narsani ustiga islom qurildi. Musulmonlik mana shu 5ta narsa bilan bo'lar ekanmi? Ha, shu 5ta narsa bilan bo'ladi. Shu 5ta amalni qilinsa, keyin musulmonlik komil bo'ladi. Keyin musulmonsiz, haqiqiy ma'noda bo'lgan musulmonsiz. Tilda o'zida bo'lgan musulmon emas. Musulmonman, musulmonman desa-yu, namoz o'qimasa, zakotga qodir bo'lib bermasa, Ramazon ro'zasini tutmasa, hajga borishning imkoni bo'lib bormasa, Alloh qaytargan narsalardan qaytmasa, Alloh buyurgan narsani qilmasa, u ma'noda musulmon bo'ladimi? Yo'q. Yo'q, faqat nimada bo'ladi? Tilda. Tilda bo'ladi, tilda. U tilida bo'ladi. Men musulmonman deyishlik bilan bo'ladi. Yo'q. Biz haqiqiy musulmon bo'lishligimiz kerak. Biz ota-boboyimiz musulmon bo'lgani uchun musulmonmizmi? Yo'q. Ha? Alloh buyurganligi uchun musulmon. Ha. Kim aytadi? Dadasi musulmon bo'lganligi uchun musulmonmi? Yo'q. Dadangiz musulmon bo'lgani uchun musulmonmisiz? Siz? Kim dadasi musulmon bo'lgani uchun, ayasi musulmon bo'lgani uchun musulmon? Hech kim emas. Biz unaqa taqlid qilmaymiz. Biz Allohni, dini, haq dini bo'lganligi uchun musulmonmiz. O'rgimchi yuribdimi? Ha, endi bu yerda yuraveradi hamma yo'q endi. Ha, hech narsa qilmaydi o'rgimchi. Hech narsa qilmaydi. Biz islom dinimiz haq bo'lganligi uchun nima ekanmiz? Musulmonmiz. Musulmon ekanmiz. Islom dinimizni haq ekanligiga dalolat qiluvchi alomatlar, dalolatlar, oyatlar, mo'jizalar son sanoqsiz, ha? Son sanoqsiz. Dinimiz haq ekanligida to'liq ishonchdamizmi? Kim shubhada? Kim shubhada? Aytsinchi, Zubar shubhadamisiz? Kim shubhada? Abdulbori shubhadamisiz? Kim shubhada? Anas qori? Yo, hech kim shubhada emas, ha? U shubha bo'lsa, u Alloh saqlasin, odam adashib qoladi. Biz to'liq ishonchni ustidamiz, chunki dinimiz haq, komil. Hamma tomonlama dinimiz komil. Xo'p, darsimizni shu joyda to'xtatsak, keyingisida nimani o'rganamiz? Iymonni o'rganamiz. Jibril bundan keyin nima haqida so'radilar? Iymon haqida. Iymondan xabar bering. Undan keyin ehson. Kelasi darsimizda inshaalloh iymon bilan ehson haqida inshaalloh suhbat quramiz. Vallohu a'la va a'lam.